Assalomu alaykum. Ukrainaning Kiyev shahrida joylashgan Radinamat vatan monumenti haykalining qalqondagi SSR gerbi olib tashlanib, o'rniga Ukraina gerbi o'rnatiladi. Bu haqda Ukraina madaniyat va axborot siyosati vaziri Aleksandr Tikashenko ma'lum qilgan. Qayd etilishicha, 13-iyul kuni Kiyevdagi 2-jahon urushi tarixi muzeyida ushbu loyihani amalga oshirishga bag'ishlangan brifing bo'lib o'tadi. Buni uzoq kutgan edik. Biz katta ishni amalga oshirdik va ertaga ajoyib yangilik va tafsilotlarni baham ko'rishga tayyormiz degan Tikashenko. Ma'lumot uchun, Vatan yodgorligi 2-jahon urushi davridagi Ukraina tarixi milliy muzeyi hududida joylashgan bo'lib, uning ochilish marosimi 1981-yilning 9-may sanasida o'tkazilgan. SSRning o'sha paytdagi rahbari Leonid Brejnevning shaxsan o'zi monumentni ochib bergan. Shundan so'ng Brejnevga shahar faxriy fuqarosi unvoni berilgan. 2 metrli haykal zanglamaydigan po'latdan yasalgan bo'lib, uning og'irligi taxminan 25-30 tondan tashkil qiladi. Haykal balandligi bo'yicha Yevropada tengsiz hisoblanadi. Endilikda uning qalqondagi SSR gerbi Ukraina davlat ramzi Trejinga almashtirilishi ko'zda tutilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq vafotiga 40 yildan ortiq vaqt o'tganda Leonid Brejnev Kiyevning faxriy fuqarosi unvonidan mahrum qilingandi. Bu ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hay, salomat bo'ling.